Assalomu alaykum qadrli o'quvchi. Bugungi darsimizda sizlar bilan biz hamma joyda mashhur bo'layotgan AI yordamida ishlaydigan ikkinchi miya qurishni to'liq batafsil ko'rib chiqamiz. Bugungi darsimizda mana shu ikkinchi miyani qurish jarayoni qanday bo'ladi, AI ga qanday qilib biz xotira yaratishimizni amaliy ko'rib chiqamiz. Imkoni bo'lsa, noutbukingizni ochib oling va birgalikda biz bilan mana shu jarayonni qilib ko'rsatib beramiz. Ikkinchi miya o'zi bu qanaqa narsa? Bu bilimlarimizni, ya'ni bizni xotiramizdan chiqib ketishi mumkin bo'lgan, unutishimiz mumkin bo'lgan bilimlarni ma'lum bir joyda saqlash va unga AI model orqali ulash va AI model bilan undan xulosalar olish va boshqa ma'lumotlarni yangilab kiritib turishga o'xshaydi. Ya'ni xuddiki bizni miyamiz qanaqa ishlasa, xuddi shunaqa sifroviy yana bitta miya yaratishga o'xshaydi va 10 daqiqada biz hozir amaliy darsimizda mana shuni qanday qurish va qanday samarali foydalanishni ko'rib olamiz. Men Ibrohim Qodirov 2015-yildan beri IT sohasida dizayner va loyiha menejeri bo'lib ishlab kelaman. Shu paytgacha 100 dan ortiq loyihalarni amalga oshirdik va turli xil ta'lim loyihalarida akademik rahbar bo'lib ishlab keldim. Shu paytgacha tajribam davomida nimalar qurdim? Bolalarni robototexnika va ITga o'qitadigan Kosmos IT maktabiga asos soldim va uni 4 yil mobaynida muvaffaqiyatli ishlatdik. Bundan tashqari Najot ta'limda Robit loyihasi va Najot ta'lim xususiy maktablarida akademik rahbar bo'lib ishlab keldim. Va bundan tashqari 30 mingdan ortiq o'qituvchilar ishlatadigan Edubaza platformasini qurib, uni hozirgi kunda muvaffaqiyatli foydalanib kelyapmiz. Va Chatla loyihasi bu ijtimoiy tarmoq marketingini avtomatlashtiradigan loyihani to'liq hammasini AI yordamida qurib kelyapman. Va eng muhimi, men AI haqida shunchaki ma'lumotlarni sizga gapirib bermayman, balki o'zim qanday qilib mana shu loyihalarni qurganimni ichkaridan sizga amaliy ko'rsatib beraman. Bugungi darsimiz nimalardan iborat? Biz birinchi navbatda gap nima haqida ketayotganini tushunib olamiz. Ya'ni ikkinchi miya bu o'zi nima? U qanday qilib AI ga ulanadi va bu bizga nima beradi? Ikkinchisi bu real biz loyiha qilamiz va shu orqali cloud bilan ikkinchi miya qurish jarayonini ko'rib olamiz va uchinchisi 10 daqiqada xuddi shu jarayonni siz o'zingiz ham qaytarasiz va o'zingizga ikkinchi miyani qurishingiz mumkin bo'ladi. Hozir hamma gapiryapti. O'zingizga ikkinchi miya yasab oling, AI siz o'rningizga o'ylaydi va ishlarni qiladi va siz hammadan orqada qolib ketyapsiz, chunki hamma o'ziga ikkinchi miya yasayapti degan. Lekin hech kim ichidan jarayonni ko'rsatib bermayapti. Bu o'zi nima, qanaqa ishlaydi va har qanday odam qanday qilib o'ziga buni qurishi mumkin. Aslida buni ichida nima yotibdi? Oddiygina bitta papka. Siz biladigan Windowsda ishlaydigan oddiy bitta papka. U papkaning ichida esa oddiygina matnli MD fayllar bor va ikkinchi miya faqatgina mana shundan iborat. Bo'ldi, boshqa narsa emas. Endi biz buni qanday qilib yaratish, ishlatish va samarali foydalanishni hozir darsimizda ko'rib chiqamiz. Obsidian nima qiladi? Obsidian bu oddiy bitta dastur. U nimalar qilishini ko'rsataman. Birinchidan u fayllaringizni sizga ko'rsatib beradi. Ikkinchidan u ular orasida bir-biriga bog'liq bo'lgan havolalarni chizadi va uchinchisi mana shularni birga ishlayotganini chiroyli bitta to'r qilib ko'rsatib beradi va mana o'sha chiroyli to'r xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi Obsidian nimalarni qila olmaydi? Birinchi navbatda Obsidian hech qachon o'ylamaydi va Obsidian dasturi sizga javob bermaydi. Obsidian dasturi hech qanaqangi fayllaringizdan xulosalar chiqarmaydi va u sizning o'rningizga biror narsani yozib bermaydi. Obsidian bu shunchaki bitta oyna, deraza deb tasavvur qilasiz. U ichkarida nima bo'lsa, shuni ko'rsatib beradi xolos. Unda Obsidianning ichida nimaga biz miya deyapmiz? Ya'ni aql qayerdan keladi? Deraza bor narsani ko'rsatadi xolos, miya esa o'ylaydi, ya'ni ishlarni qiladi. Obsidianni biz deraza deb tasavvur qilsak, unda cloud code bu uni miyasi hisoblanadi. Va ikkinchi miyani 4 ta qatlamda tasavvur qilishimiz kerak. Birinchisi bu xotira. Ya'ni bizning miyamiz xuddiki ma'lumotlarni eslab qolgandek, telefon raqam, adres, hisob raqam, karta raqam va hokazo. Bizda ham xuddi shunaqa xotira fayllari bo'lishi kerak. Ikkinchisi bu ko'rinish. Ya'ni biz xotirada nimalar borligini Obsidian orqali ko'ra olamiz, chunki MD fayllarni ko'z bilan ko'rish noqulay. Va uchinchisi bu aql. Ya'ni ichkaridagi xotiralarga murojaat qilish, ularni tushunish, o'qish va xulosa qilish uchun bizga cloud kerak bo'ladi. Va to'rtinchisi qoida. Ya'ni miyamiz qanday ishlash kerak degan narsalar yozilgan Cloud MD degan fayl. Bu faylni ham nimaligini va qanday yozilishini bugungi darsimizda hozir ko'ramiz. Endi Cloud MD bu qanaqa fayl? Bu har safar Cloud o'qiydigan va siz bir marta yozib qo'yadigan fayl Cloud ishga tushgan paytida mana shu Cloud MD degan faylni o'qiydi va qanday ishlash kerakligini mana shu yerda yozilgan qoidalardan bilib oladi. Va ichida shunaqa gaplar bo'ladi. Taxminan
Birinchisi, qaysi papkada nima xotiralar saqlangan. Ya'ni aql sizni xotirangizga kelgan paytda biladiki, mana bu papkada telefon raqamlari, bu papkada loyihalar, bu papkada maqsadlar yoki bunisida vazifalar turibdi degan yo'l xaritasi chizilgan bo'ladi. Ikkinchisi, fayllar qanday nomlanadi, ya'ni ularni nomlanish qoidasi va nomlarini ro'yxati bo'ladi. Uchinchisi, javob qisqa bo'lsin, ya'ni siz gaplashgan paytingizda miyadan xotiralarni olib chiqqan paytda sizga uni qanday qilib taqdim qilsin degan yozish uslubini berib qo'ysangiz bo'ladi. Va to'rtinchisi, raqam aytilsa manba ko'rsatilsin degan qoidalarni berishingiz mumkin. Ya'ni bu biror narsani o'ylab topmaslik uchun, fantaziya qilmaslik uchun. Endi nimalar bizga kerak, nimalar kerak emas? Bizga kerak bo'ladi cloud code va bitta papka. Obsidian aslida ixtiyoriy narsa. Bu faqatgina agar siz o'zingizga miya yasadim deb turib videoda reelsga qo'ymoqchi bo'lsangiz, unda qiziq. Lekin aslida cloud ishlash uchun bizga Obsidian dastur kerak emas, shunchaki unga xotiralar papkasi kerak. Va dasturlash bilimimizga kerak emas bo'ladi, qo'shimcha to'lov qilish kerak emas bo'ladi va yangi dastur o'rganish ham kerak emas. Chunki biz cloud kodni ishlatyapmiz yoki cloud AI ni ishlatyapmiz va biz Obsidian degan dasturni o'rganishimiz shart emas, uni shunchaki ustanovka qilamiz. Endi esa hozir amaliyotga o'tamiz va ekranimda to'liq jarayonni ustanovka qilishni, cloudda biz loyiha ochishni va unga ikkinchi miyani ulash jarayonlarini ko'rib chiqamiz. Boshladik. Buning uchun sizga Cloud desktop ilovasi kerak bo'ladi, chunki u yerda Cloud Cowork va Cloud Code ishlaydi. Cloud.ai veb-saytdan mana bu Cowork funksiyasi hammada ham hali ishlamaydi, chunki bu beta versiya. Shuning uchun mana bu joydan sizda desktop versiyasi yo'q bo'lsa agar Get Apps and Extensions degan joyga kirsangiz, mana bunday sahifada Windows uchun desktop, mana Desktop for Windows degan ilova chiqib keladi. Bu o'sha cloudni programma qilib Windowsda yoki Macda ishlatish uchun chiqqan versiyasi. U mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Mana bu hozir desktop dastur, ya'ni veb-saytda emas. Endi bizga kerak bo'ladigan narsa nima? Chatda Cowork degan qismini ishlatishimiz mumkin, kod orqali ishlatishimiz mumkin. Ikkalasini ham hozir ishlash prinsipi bizga yetib ortadi. Keling biz Cloud Code'ga o'tamiz. Mana. Endi bizda ikkinchi miya qayerda turish kerak? Biz boya aytdikki oldin, bu demak ma'lum bir papkada turadi va u uchun bizga Obsidian kerak bo'ladi. Endi biz Obsidian degan dasturni o'rnatib olamiz hozir. Mana bu bizda turibdi. Internetga yozamiz. Obsidian download. Mana. Obsidian, yana bir marta eslatib o'taman, shunchaki bizni strukturamizni, fayllarimizni namoyish etib beradi. Va mana shu joydan download for Windowsni bosasiz. Endi bu aslida Windowsga emas, mana pastroqqa tushsam iOSga, Androidga, Windowsga, Mac uchun va Linux uchun ham hamma versiyadagi dasturlari bor. Meniki Windows bo'lgani uchun mana shu yerda Windows o'zi turibdi mana. Animatsiyasini qarang, chiroyliligi. Mana. Demak, bu mening kompyuterimda yuklab olingan. Mana va mana shu Obsidianni endi o'rnatishni boshlayman. Downloadsga tushgan. 2 marta bosdim ustiga. O'rnatish jarayoni boshlandi. Mana. Demak, hamma foydalanuvchilar uchunmi yoki faqat men uchunmi? Hamma uchun qilib qo'yiraman, chunki Windowsda shunaqa narsa bor, user sistemasi bor. Next bosamiz, yes bosamiz va qolgan hammasi next knopkalarini bosib turishdan iborat. Ya'ni programma o'rnatish juda ham oson. O'zi yengil programma. Bu unaqa masalan, og'ir programma emas, Photoshopga o'xshagan programma emas. Run Obsidian, finish bitta bosamiz. Mana bu esa Obsidian. Birinchisi quick start, ya'ni tezkor boshlash mumkin yoki shundoq ishni boshlab ketish mumkin. Birinchisi create new world. Vault bizda nima desa, Vault bu papka, ya'ni Obsidian qaysi papkada yuritiladi degani. Open folder as Vault, ya'ni bitta papkani biz Vault sifatida ochishimiz ham mumkin. Yoki bo'lmasa, mana bu joyda Open Vault from Obsidian Sync desa, bu endi sizda pulli tarif. Ya'ni pulli tarif degani siz ochib oling. Pulli tarif degani siz sotib olishingiz kerak, telefoningizda ham, internetda ham, kompyuteringizda ham bir xil bo'lib sinxronizatsiya bo'lishi uchun. U bizga xos kerak emas. Keling, create new wallet deb bosamizda mana bu joydan mana nom beramiz. Ikkinchi miya deb. Mana ikkinchi miya. Va locationdan men papka tanlashim kerak, browse qilib turib mana. Qayerga savzdat bo'lsin? Keling, men C disk tanlayman, mana C diskni. Yoki D disk tanlasam bo'ladi.
mana C disk vibe coding ichida yangi papka ochamanda second ikkinchi miya deb ochaman. Mana shu papkani ichiga yaratiladi miyamiz va create deb bosaman. Jarayon ochildi va bizga ikkinchi miya ochildi. Mana bundan iborat bo'ladi. Endi bu yerda bitta narsani sozlab olaman men. Keling, chiroyli ko'rinish uchun bu temani mana degan joyda sistemni dark qo'yib olamiz. Mana qarang, qiziq ko'rinish boshladi. Endi bu birinchi bizning welcome degan MD faylimiz. Endi papkani ko'rsataman, qarang. Papka menda C diskda, mana C diskda mana bu joyda ikkinchi miya degan papka ochdimi? Mana ikkinchi miyani ichida turibdi, mana ikkinchi miyani ichida mana Obsidian degan papka turibdi va welcome degan papka turibdi. Qarang, mana. Mana shu ikkinchi miyani ichida o'zi yana bitta ikkinchi miya deganni ochdi. Mana qarang, mana. Mana. Endi men nima qilaman? Bu yerda hech narsa yozmayman. Cloud o'tamanda, yangi sessiya ochamanda va yangi sessiyada mana bu joyda papkani o'zgartiraman. Ya'ni add a folder bosaman va mana bu joydan C diskdan kirib, vibe codingga kirib, ikkinchi miyaga kirib, ikkinchi miyaga kiraman. Mana buni tanlayman va ruxsat beraman. Bo'ldi. Cloudda bizni ikkinchi miyamizga dostуп bor endi. Tushunish uchun. Mana bu Telegram kerak emas, hozir buni o'chirib qo'yaman. Mana. Ikkita papkani tanlash mumkin. Biz bittasini tanlab qo'ydik hozir mana. Vibe coding ikkinchi miya, ichida ikkinchi miya. Endi biz hozir cloudga aytsak bo'ladi. Shu bo'sh papkada ikkinchi miya strukturasini qurdimanda, kopiya qilamanda, cloudga tashlayman. Bosh endi qoidalar, kirim degan papka, loyihalar papkasi, sohalar, arxiv va har papka ichiga bir qator izoh yozilgan fayl qo'yib chiq. Bu papka nima uchun ekanligi haqida. Deymanda, jo'nataman. Yana ruxsat beramiz papkaga. Mana. Va Obsidian faylimizga agar biz qarab tursak, bu fayl dasturni o'rganib chiqish tavsiya qilaman. Juda ham qiziq dastur. Buni qo'lda yuritish ham mumkin, bilan yuritish ham mumkin. Mana bu chap tomonda qarang, chap tomonda fayl izlash bor. Mana bu joyda graph view bor. Mana graph view. Ya'ni mana shu graph view bizga eng kerakli qiziq tomoni shu. Mana bu joyda. Ya'ni bu bizning papkamizdagi hamma fayllar va zametkalarni ko'rsatib turadi. Endi biz keling jarayonni shunchaki kuzatamiz. Birinchisini bu yoqqa qo'yib qo'yaman, ikkinchisini bu yoqqa qo'yib qo'yaman. Mana. Bizda struktura tuzishni boshladi cloud. Mana bu esa ikkinchi miyamizda aksi. Ya'ni ikkinchi miya strukturasi papkalardan va fayllardan iborat va mana bu joyda qarab turibsizki, birdaniga paydo bo'lishni boshladi fayllar. Mana. Qarang. Mana. Ya'ni bu degani kerakli papkalar mana bu joyda mana yaratilishni boshladi degani. Mana qarang. Mana buni ichida. Mana kirim, loyihalar, sohalar, arxiv va har biriga bittadan izoh yozib qo'yildi mana. Mana shu fayllar ko'rinyapti bu yerda. Qarang, mana. Mana bu welcome o'chirib tashlashing bo'ladi. Mana biz hozir cloudga aytamiz faqatgina. O'zimiz qo'lda o'zgartirmaymiz. Endi qarang, mana bu bosh, mana bosh qarang, как будто bosh miya bo'ldi mana. Mana. Ya'ni hammasi shunga ulangan. Mana bu qoidalar va haqida degan fayllar mana shu bosh faylga ulangan. Qarang. Struktura tayyor. Obsidian Vault ichida Vault degan papka degan, adashtirmaymiz. Oddiygina papkani Vault deydi Obsidian. Vault ichida barcha 10 ta havola tekshirildi va ishlaydi. Bosh, qoidalar, kirim, loyiha, soha, sog'liq, ish, moliya, oila, o'sish va arxiv. Hammasi haqida degan MD fayllar bilan nomlandi va welcome ga teginmadim. Endi keling mana bu haqidalar tushunarsiz ko'rinmasligi uchun biz aytamizki, haqida fayllar menda bir xil ko'rinyapti. Graph view'da shularni haqida davomidan
soha bo'yicha nomini ham qo'shib qo'ydingiz. Bu nima degani desa, ya'ni soha bo'yicha nomini mana bu haqida bo'lib turmasin, haqida sog'liq, haqida moliya bo'lib tursin. Shuni xohlayapmiz hozir biz. Endi bu yerda bitta qisqacha zametka aytib ketaman. Obsidianni turli xil plugin, API va boshqa narsalar bilan ulash ham mumkin AIga. Lekin bu narsalar qanchalik kerak, buni Obsidianni hozir biz ko'rgan holatda ishlatib ko'rgandan keyin bilasiz, unga kelasiz. Zarurmi, yo'qmi shunaqa narsa. Chunki oddiy mana papkalarni xotira sifatida ish, maqsad, vazifa, sayohatlar, qarzlar hammasini eslab turish uchun va AIga tahlil qildirtirish uchun mana shu hozir bugun biz qilayotgan struktura yetib ortadi. Lekin bu katta sistema qurish uchun yetarli emas. Ya'ni butun sizni hamma narsangizni o'zida saqlash qiyinlashib boradi, chunki papka ko'paygan paytda mana bu joyda. Bu databaza emasda bu. Databaza boshqacha bo'ladi. Bu oddiy papkalar va fayllar bo'lgani uchun cloud bularni o'qishga qiynaladi. Ya'ni ma'lumot ko'paygani sari siz videolarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, minglab nuqtalarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Ular AI uchun azob. Ya'ni uni o'qish juda ham qiyin. Endi mana bu joyda e'tibor beramiz. Mana haqida kirim, loyiha, soliq, moliya degan nimalar ham paydo bo'ldi. Qo'shimchalar ham paydo bo'lishni boshladi. Juda ham yaxshi. Endi keyingi qadamni ko'ramiz. Ya'ni bizda qoidalar bor edi. Qoidalarni mana bu joydan prompt olishingiz mumkin yoki o'zingiz yozdirtirishingiz mumkin. Men hozir qo'lda bittalab typing qilmayman. Mana shu qoidalarni ko'chiramanda cloudga tashlab turib ko'rsataman jarayonni. Mana qoidalar. Ikkinchi miyam uchun yo'riqnoma. Sen shu papkada ishlaydigan yordamchimsan meni. Qoidalar quyidagicha. Birinchisi, demak, yangi eslatmalar doim kirimda bo'ladi. Kirimda tartibla desam, ya'ni men kirimni tartibla desam, har eslatmani o'qiysan, mazmuniga qarab loyihalar yoki sohalar ichiga ko'chirasan. Ikkilansang mendan so'ra, loyiha tugaydigan ish, soha davom etadigan hayot yo'nalishi. Tugagan loyihalarni arxivga o'tkazasan. Endi har o'zgarishdan oldin yoki har o'zgarishdan keyin bosh indeksni yangilab qo'yasan. Ya'ni mana bu bosh degan faylda mana bu chiziqlar bog'langan tursin. Haftalik xulosa yoz desam, oxirgi 7 kunda qo'shilgan va o'zgargan hamma narsani o'qib, sohalar bo'yicha qisqa xulosa va kelgusi hafta uchun 3 ta tavsiya yozasan. Xulosani alohida fayl qilib papkaning bosh qismiga, bosh endigida yoniga saqlaysan. Hech qachon hech narsani mendan so'ramasdan o'chirma. Qoidani endi kiritib qo'ysin. Bu nima uchun edi? MD fayl uchun edi. Ya'ni qoidalar MD matni edi. Mana bu. Bizda qoidalar degan fayl bor. Mana buni ichini ochish mumkin. Mana qilib mana. Mana shu papka hozir yozilgan. Bu yozib bo'pti, qarang. Endi keyingisiga o'tamiz. Kundalik buyruqlar, masalan, kirimni tartibla. Endi bizda hozir kirimni tartibla deyishimiz uchun kirimda hech narsa yo'q. Hozir papkani ochib ko'ramiz, mana. Mana kirim degan papkani ochib ko'ramiz, nima bor ekan? Qani? Kirimda faqatgina haqida kirim turibdi. Endi mana shu haqida kirim degan joyga siz turli xil narsalarni olib kelishingiz mumkin. Ya'ni bu yerga masalan, o'sha Telegramda hozir men yuklangan narsalarni olaman, mana. Masalan, hujjatlarni olamanda. Aytaylik, mana loyiha pitchlar, sertifikatlar, boshqa hujjatlar, matnlar, mana. Video ssenariy masalan, savol-javob masalan, Ibrohim agent video ssenariy. Mana shu uchalasini olamanda, keling hozir ko'rsataman anaqaga. Kirimga tashlayman. Mana, kirimga 3 ta fayl tashladim. E'tibor beramiz. Mana bu 3 ta fayl bu yerda alohida bo'lib qoldi mana. Endi kirimni tartibla, ichidagi fayllarni kerakli loyiha yoki sohaga bog'la. Bog'la deyman. Mana, demak, kirimni tartibla, ichidagi fayllarni kerakli loyiha yoki sohaga bog'la deyman. Qani ko'ramiz. Va endi mana shu yerda biz hozir yana bitta jarayonni ko'ramiz. Masalan, bitta maqsad qo'yamiz. U maqsadimizni vazifalarga ajratamiz va har bitta vazifani o'zaro kerakli bo'lgan resurslarga bog'lab chiqamiz. Shunda biz miyani shakllanish jarayonini ko'ramiz.
ichini o'qib chiqyapti birinchi nimaligini. Media brend, personalniy brend qurish haqida. Najot Ta'lim Work, AI Sprint Hackathon, Sales Materials. Zo'r. Ichini o'qib chiqib tahlil qilyapti. Endi hozir nimaga bog'lasam ekan deyapti. Ya'ni qaysi sohaga oid ekan bu deyapti. Mana oilami, moliyami, ishmi, nimaga bog'liq? Hozir ko'ramiz. Mana bu uchalasi o'zini joyini topish kerak. Biror narsaga bog'lanish kerak. Zo'r. Mana qarang. Endi bular yana bir-biriga bog'landi. YouTube 3D site videosi haqidagi ulandi va u boshqa ulandi. Bu esa YouTube agent videosiga ham ulandi. Qarang mana. Bu bunga ulandi, bu bunga ulandi. Ya'ni mana shunaqa qilib endi o'zaro mana svязlar shakllanishni boshladi. Mana. Mana. Aynan mana shu narsa haqida gap ketyapti. Ya'ni biz tushundik nima haqida gap ketayotganini. Endi kirimda savol-javob degani bor ekan. Jonli darsda YouTube Telegram bot demosi auditoriya beradigan savollarga tayyor javoblar. Uni qayerga qo'y deyapti. Soha ish tavsiya qilyapti. Soha ishga joylasak bo'ladi. Ya'ni mana buni ish degan sohaga bog'lamoqchi. Mana buni. Ko'ramiz hozir qanaqa bog'lanadi bu. Mana savol-javob ham demak ishga bog'landi. Mana. Telegram agent, YouTube agent, AI agent videosi ham mana 4 narsaga bog'langan. Qarang. Savol-javobga bog'langan, asosiga bog'langan, haqida ishga bog'langan va arxivga bog'langan. Mana. Juda ham zo'r. Mana shu graf-view demak eng asosiy ko'radigan qismimiz. Bu yerda ish qilmaymiz biz. Faqat ichini ochib ko'rsak bo'ladi. Masalan mana YouTube 3D site videosining ichiga kirsam, to'liq reja yozilgan mana. Qarang, mana. Mana. Batafsil reja yozilgan. Yana graf-viewga qaytdim. Endi aytsam bo'ladiki, haftalik hisobot yoz. Unda biz ikkinchi miyani yo'lga qo'yganimiz haqida hisobot bo'lsin deyman. Endi bu yerda yana haftalik hisobot fayli ham paydo bo'lishi kerak. Zo'r tomoni mana siz cloud ishlatasiz, chatda ishlatgansiz, so'raysiz, bir narsa qiladi, u chatda qolib ketaveradi, yo'q bu. Bu yerda qolib ketmaydi endi. Endi bu yerda mana bu yerda har bitta yaratilgan narsalar turadi. Istalgan paytda qaytib kelib yana tahlil qila oladi va uni orasida kerak narsani o'qib, o'chirib, tahlillab sizni bunday olganda miyangizni, ya'ni bitta minimalniy ko'rinishini shu yerda yuritadi. Endi ko'ramiz hisobot qayerda paydo bo'ladi hozir. Haftalik hisobot chiqishi kerak bizda. Mana shu ajrab qolgandek tuyulyapti. Bu ajrab qolgandek tuyulayotgan bo'lsa biz nima qilamiz? Unda o'chirib tashlasak bo'ladi. Ana, endi toza bo'ldi. Mana tayyor. Bizda demak, haftalik xulosa ham tayyor bo'ldi mana. Unda mana shu 4 ta faylga bog'liqlik bor. Ya'ni qoidalar kiritilgan, bosh sahifaga ulangan, YouTube video agent bilan YouTube 3D site video ssenariylarga ham bog'langan mana. Qarang. Uje mana qarang bir pasda bizning yaxshigina miyamiz shakllanishni boshladi. Mana. Miyamiz deganda, ya'ni strukturalangan fayllarimiz shakllanishni boshladi. Va xuddi shunaqa qilib turib bu yerda endi boshqa vazifalarni berishingiz mumkin. Masalan, maqsadlar ro'yxatini qildingiz va ichiga maqsadlar yozdirasiz. Unga oid bo'lgan vazifalar, ya'ni nimalar qilishim kerak endi tasklarga ajratasiz. U tasklarni keyin nima resurslar kerak, o'sha resurslarni fayllarga bog'lash va uni ichini o'qib chiqib, to'ldirib kerakli resurslar, kerakli kontaktlar, kim bilan gaplashish kerak, qachon nima qilish kerak. Bu narsalarni ham cloudga demak va Obsidianning ichida cloud bilan integratsiya qilib ketaverish mumkin. Eng muhimi tagini tushunishingiz kerak. Ya'ni konsepsiya ikkinchi miya deb hamma gapirgani nima edi desangiz, mana shu ko'rib turgan narsangiz edi. Ya'ni bu bitta papka ochish va o'sha papkada mana ikkinchi miya degan papka ochish va shu papkada papkalar ochish, strukturalangan papkalar. Papkalarning ichida esa strukturalangan fayllar ochish. Ya'ni mana shu fayllar ochilgan umumiy papkani keyin cloudga dostуп berish va shu orqali ikkalasini birgalikda o'zaro izlab ma'lumotlarni ko'rib ishlaydigan qilish. O'ylaymanki, hozir ko'rsatgan narsamiz sizlarga tushunarli bo'ldi. Endi mana bu joyda yana boshqa vazifalar bor. Masalan, kirimni tartibla dedik, biz haftalik xulosa yozdik yoki hozir aytganimizdek boshqa bir vazifalarni ham aytishimiz mumkin.
Demak, jarayon ko'z o'ngimizda jonlandi. Bizda yo'riqnoma bir marta yozdirtirdik, qoidalarda qanday ishlash yozdirtirdik. Kunlik ish, ya'ni kirimga biz tashlab ketaveramiz, ularni cloud tartiblaydi va eng oxirgi sehrli buyruq, bu 2 og'iz so'z yozamiz biz. Nima qilish kerakligini aytamiz yoki bo'lmasa nimani yozish, nimani o'chirish kerakligini aytamiz. O'zi o'qiydi cloud kirib ichidan, eslashlar papkadan, o'ylashlar clouddan. Ya'ni mana shu yerda miya hosil bo'ladi. Endi yana bitta narsa bor. Siz internetda turli xil materiallar, maqolalar o'qiysiz va ular kerakli bo'lishi mumkin sizning ishingizga. Ana shularni qanaqa qilib miyaga solib ketaversa bo'ladi desak, biz ko'pincha shunaqa qilamiz. Instagramda qiziqarli narsa chiqib qolsa miyaga solib qo'yamiz yoki anaqa miyaga degan save qilib qo'yamiz. Keyin qaytib kirish esdan chiqib ketadi. Mana shular esdan chiqib ketmasligi uchun, rostdan miyaga solib qo'yish uchun Obsidian Web Clipper degan narsa bor mana. Obsidian Web Clipper. Shunaqa deb yozasiz internetga. Clipper. Chrome'ga extensioni bor, olamiz. Mana bunaqa Chrome'ga extension o'rnatiladi mana. Menda uстановка qilingan, включить qilaman mana. Sizda install Chrome chiqadi. Bu degani mana bu joyda mana Obsidian Web Clipper chiqadi. Bu nima degani? Masalan, men aytaylik, maqsadlar bo'yicha birorta narsa izlayapman, deylik, aytaylik. Masalan, YouTube strategiya degan maqola o'qiyapman. Deylik mana. Hamda content strategiya degan maqola bor ekan. Mana shu maqolani o'qiyapman. Mana qarang, развитие kanal. Qanaqa qilib auditoriyani kengaytirish mumkin degan turli xil ma'lumotlar asosida qabul qiling qarorlarni degan zo'r bitta material chiqib qoldi, to'g'rimi? Web Clipper bosaman. Mana bu yerda resurs web degan papkaga saqlanib qilish bor. Mana. Obsidianga qarang. Obsidianga qo'shib qo'yish degan tugma bor. Bosaman. Open Obsidian ni bosaman va mana bu joyda mana bunaqangi menda shu hozir ko'rib turgan sahifa mana shu sahifaga saqlanib bo'ldi. Qayerga saqlanib bo'ldi desangiz, keling GraphVift ochamiz. Mana bu joyda endi menda yana bitta fayl paydo bo'ldi mana. Принимайте решение на основе данных degan. Ko'ryapsiz mana. Va buni ham sozlash mumkin. Ya'ni mana bu joyda sozlash mumkin. Qayerga tushsin? Mana qarang. Resurs web degan joy bor-ku. O'sha resurs web degan joyni o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni bizning papkamiz bor edi. Mana kirim degan. Mana shu kirim degan papkaga tushadigan qilsa bo'ladi. Mana hozir masalan mana bu resources va webga tushadigan-ku. Shuni biz bundoq qilib qo'ysak, endi add to Obsidian ni bossak, mana bitta maqola tushdi kirimga. Ochamiz. Mana bu ikkita bo'lib qoldi. Hozir bittasini o'chiramiz. Keling, mana papkani o'chirib tashlaymiz. Mana resurs degan papkani o'chirib tashlaymiz. Hammasi kirimga tushsin. Ya'ni web clipperni biz sozlab oldik mana. Ya'ni web clipperni mana bu joyga resurs web emas, balki qaniydi bizga? Mana bu kirim degan papkaga saqlab qo'ydik. O'z настройкада saqlab qo'ysa yaxshi bo'ladi buni. Mana bu настройкасы bor, mana настройкасы. Ochamiz va qayerga saqlashini aytamiz. Har safar ma'lumotlar qayerga saqlansin. Mana yangi shablon ochamiz va unga yozib qo'yamiz. Ikkinchi miya deb mana. Va har safar qayerga tushishini ko'rsatamiz. Mana. Qani YouTube'da qayerga tushayapti? Mana YouTube resource web va note location degan joyga mana clippingsga kirim degan papkani qo'yamiz bo'ldi. Mana bu joyni saqlab qo'ydik. Ya'ni mana bu joyda note locationga kirimni qo'yib qo'ydim. Bu nima degani desa, endi mana shu maqolani men hozir bosaman, kirim bo'ladi mana. Add to Obsidian bosib qo'ydim. Yana bitta maqola kerak menga, to'g'rimi? Masalan, aytaylik mana kun.uzda masalan bitta maqola chiqdi deylik mana. Biz o'qib o'tiribmiz mana. Mana masalan Toshkentda kottej savdosida tovlamachilik qilgan aka-uka ushlandi. Shu maqola sizga miyangizga kerak, turish kerak. Keyin qaytib kirib o'qimoqchisiz, to'g'rimi? Web Clipper bosasiz, qaraysiz, kirimda turibdi. Mana. Add Obsidian bosasiz. Bo'ldi, mana. Bu maqola shu yoqqa kirdi mana, joylashdi. Yoki YouTube'da ham xuddi shunaqa. Qayerdaligini farqi yo'q mana. Yana aytaman mana. Instagram Reels strategiyasi deb turib maqola o'qiyapman men, mana. Instagram Reels strategiyasi bo'yicha qanaqa bitta maqola bor mana. Mana. Endi shu maqola menga kerak. Buni yo'qotib qo'ymasligim kerak, qaytib kelishim kerak. Yoki bo'lmasa bu maqoladagi ma'lumotlarni men
clouddan olmoqchiman, ya'ni maslahat olmoqchiman. Bosaman, add obsidianni bosaman, ochiladi va zametga qo'shiladi. Endi e'tibor berib turasiz. Biz nima qilamiz? Cloudga qaytamizda grafga o'tamiz. Grafda bizda bir qancha tartiblanmagan fayllar paydo bo'ldi mana. Va aytsak bo'ladi. Kirimni tekshir va tartibla. Ya'ni kirimni qanday qilib boyitib borishimizga misol bu. Web Clipper o'rnatdik mana. Web Clipper orqali biz internetda saytda yurgan paytimizda mana shu joyini sozlab qo'ygan bo'lsak, sozlamalarga kirib, add to obsidian qilib ketaverasiz, miyangizga tushishni boshlaydi. Keyin uni cloud o'zi bittada tartiblab, joy-joyiga qo'yib, kerakli loyihalarga, papkalarga bo'lib, undan ma'lumotlarni eslab qoladi, go'yoki. Ya'ni saqlab qo'yadi. Demak, asosiysi mana shular edi. Mana bu jarayonda hozir ketyapti. O'qib chiqyapti ichidagi narsalarni va hozir kerakli bo'lgan loyihalarga bog'laydi. Juda ham zo'r. Bularni bog'ladi endi. Reel strategiyasini qarang, video olish bilan bog'ladi mana YouTube bilan. Buni to delete ga, ya'ni men принимать решение nima qilay debdi, o'chirib desak bo'ladi mana. Toshkent kottedj savdosi, kontent g'oyasi, moliya soha to delete. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Bu ortiqchasini tozalab ham boradi. Ya'ni miyamiz musor bo'lib ketmasligi kerak. Uni keraksiz narsalarni olib tashlash ham kerak bo'ladi. Nimaga saqlaganingizni bilmasangiz, unda o'chirib tashlash kerak. Chunki xotira qancha kattalashsa, qaror qabul qilish, o'ylash shunchalik qiyinlashadi. Cloud uchun ham qiyinlashadi bu. Mana bu ikkalasi o'chadi. Bu hammasi tozalandi. Demak, jarayon xuddi mana shundan iborat edi. Demak, miya qurish jarayonini cloud bilan biz ko'rib chiqdik va endi sizga savol tug'iladi. Sizga qaysi yechim kerak o'zi? Ya'ni qaysi vaziyatda bunaqa miya ishlatamiz, qaysi vaziyatda biz miyani boshqacha qurishimiz kerak bo'ladi? Bu yerda 3 ta daraja bor. Birinchisi, papka ham, cloud ham sizga kerak emas. Shunchaki cloud o'zi siz uchun projects degan narsani chiqarib qo'ygan. Bu ChatGPT'da ham bor, Cloudda ham bor va Gemini'da Notebook LM degan narsa bor. Ya'ni sizga mana shu Notebook LM ham ikkinchi miya vazifasini o'tab bera oladi tushunish uchun. Bu ikkalasini ishlash tamoyili bir xil. Endi ikkinchi daraja bor. Sizda papka bor, kompyuteringizda Cloud Code bor va 50 tadan 300 tagacha bo'lgan fayllar bor. Ya'ni bu o'zingizda lokal kompyuteringizda turadi. Xavfsizlik nuqtai nazaridan ham xavotir qilmasangiz bo'ladi. Cloud o'sha fayllarni xotira sifatida ishlatadi. Endi bizda 3-daraja bor. Ya'ni 50 ta, 100 ta, 200 ta fayldan keyin ikkinchi usul ham pand berishni boshlaydi. Cloudda kontekst kattalashib ketadi. Endi 3-sida sizga so'rov kerak, filtr kerak va databaza kerak bo'ladi. Bu endi rostdan ham bizning miyamizga o'xshab ishlashni boshlaydi. Kerakli narsani kerakli joydan qidirishni boshlaydi. Kerakli narsalarni filtrlab izlashni boshlaydi. Hozir darsda qilgan papka tizimimizda unaqa emas. Har safar cloud o'qigan paytda katta tokenlar ketkazadi bu. Shuning uchun ham 3-daraja bu pro daraja deb hisoblasak bo'ladi. Endi hozir biz qurgan miyamizda fayllar va papkalar ko'payishni boshlasa, bizda nima deydi? Ma'lumotlar ko'paygani uchun bu narsalar yetmasdan boshlaydi. Ya'ni kontekst oynasi degan narsa bor. U kattalashishni boshlaydi va cloud u yerda adashishni boshlaydi. Bugun biz bitta qadamni ko'rdik va endi to'liq istalgan tizimni, rostakam miya qurish jarayonini ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizlar uchun Vibe Coding Express nomli biz professional kurs yozganmiz. Vibe Coding Express kursi 8 haftalik dasturni o'z ichiga oladi. 7 ta modul va 17 ta darsdan iborat bo'ladi. Ya'ni bu sizni papkangizda qilayotgan hozirgi miyangizdan professional har qanday dastur, ilova, veb-sayt, Telegram bot, mobil ilovalar quradigan darajaga olib chiqadi. Vibecoding.uz platformasi mana shunday ko'rinadi va u yerda hamma narsalar, video darslar, taqdimotlar, promptlar, resurslar, fayllar, uyga vazifa, test savollari, gamifikatsiya tizimlari va siz Vibecoding bo'yicha, AI bo'yicha ekspert bo'lib turib, u yerda buyurtmalar olish va o'zingizning xizmatlaringizni sotish imkoniyati ham bor. Endi 8 haftada qanday yo'ldan o'tasiz? Birinchisi, Cloud Code bilan to'liq qanday ishlashni o'rganasiz. Ikkinchisi, ishni AI agentlarga topshirishni va o'zingizga AI agent xodim yasashni o'rganasiz. Uchinchisi, o'zingizni katta bo'lgan loyihangizni, startapingizni qurishingiz mumkin bo'ladi. Va to'rtinchisi, Vibe Coding qilish, cloud bilan Vibe Coding qurish metodologiyasini to'liq o'zlashtirasiz. Bu degani, kursda qilgan ishlaringizni bundan keyin mustaqil davom ettira olasiz degani. Bu darsimizda biz ChatGPT yoki Gemini kabi chatlarni o'rganmaymiz, rasm, video generatsiya qilishni ham o'rganmaymiz.
asosiy instrumentimiz bu Cloud Code bo'ladi va u nimalar qiladi? Cloud Code kodni sizga o'zi yozadi, xotirani o'zi boshqaradi, xatolarni o'zi tuzatadi va loyihani ishga tushirib beradi. Siz faqatgina nima kerakligini to'g'ri usulda va tizimda aytib, o'rgatib, ko'rsatib tursangiz bo'ldi. Endi nima uchun aynan Cloud Code Lovable emas yoki bo'lmasa Tilda, Webflow yoki boshqa platformalar emas? Butun loyiha bitta oynada buyruqni siz o'zbekcha berishingiz mumkin va bu metod bilan siz har qanday masshtabdagi katta loyihalarni ham kod bilmasdan turib, marketologsiz, o'qituvchisiz, sotuvchisiz, dizaynersiz farqi yo'q. Bularni qilishingizga shaxsan o'zim 100% lik kafolat beraman. Chunki 60 dan ortiq o'quvchilar xuddi mana shu metod bo'yicha o'zlarining loyihalarini to'liq amalga oshirib kelishyapti. Va kurs oxirida sizda nimalar bo'ladi? Birinchidan, bu o'zingiz istagan loyihani ishlaydigan ilovaga aylantirasiz. Ikkinchidan, bu AI bilan to'liq ishlash ko'nikmasi paydo bo'ladi. Uchinchidan esa sizda portfolio uchun birovga ko'rsatish mumkin bo'lgan, buyurtma olish mumkin bo'lgan realniy loyihalar portfoliosi yig'iladi. Va to'rtinchidan, keyingi katta loyihalarni o'zingiz mustaqil, ya'ni o'qituvchisiz ham bemalol qura olasiz. O'quvchilarimiz ishlaridan ayrimlarini namuna qilib keltiraman. Bu birinchi ishlari ularni, masalan, mana bu joyda AI orqali kitob bolalarga tayyorlaydigan ertaknamo.uz sayti yoki bo'lmasa bu yerda HR tizim, ya'ni xodimlarni kelishini avtomatlashtiradigan, oyligini, kechikishini, hammasini yo'qlamasini boshqaradigan loyiha va mana bu joyda Isco mebel dekorlar uchun qilingan, buyurtmaga qilingan o'quvchimiz tomonidan proyektlar ko'rsatib o'tilgan. Endi bu kursimiz kimlarga mos, kimlarga mos emas? Birinchidan, to'g'ri keladi agar siz qurmoqchi bo'lgan g'oyangiz bo'lsa, o'zingizning ideyangiz bo'lsa, ya'ni sizda fikr bor, shu paytgacha dasturlashni bilmaganingiz uchun, dasturchilarga pul topmaganingiz uchun yoki bo'lmasa qiyin bo'lgani uchun qila olmagansiz, lekin g'oya bor. Ikkinchidan, haftasiga 4 soat, 6 soat atrofida vaqt ajrata olasiz va siz kod bilmasangiz ham kompyuter ishlatishni bilasiz. Mana bu ishtirokchilar uchun kursimiz aynan mos keladi. Kimlarga mos kelmaydi? Faqatgina tomosha qilsa va hech narsani amalda bajarishni xohlamaydigan odamlarga, tayyor pul ishlash sxemasi, ya'ni hech narsa qilmasdan boyish istayotgan odamlarga vibe coding to'g'ri kelmaydi va o'zi hech narsa qilmoqchi emas, hammasini shunchaki fikr aytmasa ham AI qilib bersin menga degan narsalarda vibe coding ishlamaydi. Chunki vibe codingda siz aynan loyiha menejer sifatida proyektni boshqaradigan odamga aylanasiz. Ya'ni siz xuddiki IT kompaniyani rahbariga o'xshab ishlashingiz kerak bo'ladi. Endi kursda turli xil savollar tug'iladi, ya'ni o'xshamasa-chi, qilolmasam-chi yoki va'da, kafolat bormi degan narsalar. Birinchidan, o'z loyihangizni to'liq qila olishingizga men va jamoamiz to'liq kafolat beramiz. Agar qila olmasangiz, biz shuni qila olguningizcha hamma yordamni ko'rsatamiz. Ikkinchidan, darslar yozib olingan, professional yozilgan va uni siz istalgan paytda platformaga qaytib kirib, eng yangi versiyasini ko'ra olasiz. Uchinchidan, savollar qoladigan bo'lsa, mentorlar har doim sizga javob berishga, yordam berishga tayyor. Va to'rtinchidan, platformaga kirib turib, kursni sotib olmasdan turib, bitta ochiq dars bepulga qo'yilgan, uni ko'rib turib, qolgan darslar qandayligini, sifatini baholashingiz mumkin. Darslarimiz va kurslarimiz haqida vibecoding.uz degan platformada tanishishingiz mumkin va o'z sohangizda top 1% bo'lish uchun hozirgi rivojlanayotgan va tezlashib ketayotgan zamonda konkurensiyada ancha oldinga chiqib ketish uchun va kerakli mutaxassis bo'lish uchun vibe coding sizga aynan to'g'ri keladigan produkt hisoblanadi. Endi mana shu videoni ostida biz kursga havola qoldiramiz va agent 20 nomli promokod qoldiramiz. Bu promokod soni cheklangan. Hozir menimcha yarmi ishlatilib bo'lindi. O'tgan darslarda ham, videolarda ham biz aynan mana shu promokodni berganmiz va sizda 20% chegirmali narxda kursni xarid qilish imkoniyati bor. Bu chegirma faqatgina avgust oyining oxirigacha amal qiladi. Shunday ekan, o'z joyingizni band qiling va yangi darajalarga chiqishingizni tilab qolaman. Ko'pincha yangi narsalar bizga qiyin tuyuladi. Aslida esa ularni ichini ochib ko'rgan paytimizda bitta papka bo'ladi. Xuddi bugungi darsimizga o'xshagan. Siz ana o'sha kerakli papkani topishingiz va ochishingiz sizni yangi yo'llarga yetaklaydi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kommentlarda paydo bo'lgan savollar yoki fikrlarni bildiring. Bizga bu juda ham yordam beradi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bundan keyingi foydali darslarni o'tkazib yubormaslik uchun. Keyingi darslarda ko'rishguncha.